Ha, qayerda yuribsiz? Namuncha kech kelyapsiz? Yana o'ynashingiz tashlab ketdimi sizni? Yandeksda kelyapman, keyin nimalar deyapsiz? Ey Xudo, tinchlik bo'lsin-ey. Olib kel telefonni. Yana ammang telefonini o'ynayapsanmi? O'zingiz bermaysiz u telefon. Madina, Labbay, keyin. Menga qarang, ikkinchi o'g'limga telefoningizni bermang, tushundingizmi? Xudo biladi ichida nimalar bor ekan. Keyin nima yomon gumonda bo'laverasiz? Nima bo'lishi mumkin telefonim ichida? Amma berib turing, o'yin ko'raman YouTube'da deganiga beruvdim. Menga qarang, mani umuman oilamga aralashmang, farzandlarimga hech narsa bermang, tushundingizmi? Tushang telefoningizni. Voy, mana hozir qizimga shokolad beraman, mana ol. Onasi bo'laqa qornim ochib ketdi. Mana adasi sizni singiz yo'g'ida sizga gapim bor edi o'zi. Tinchlikmi, nima gap? Adasi, singingizni kvartiraga chiqazib yuborsak bo'lmaydimi? Qo'ni qo'shnilarni oldida uyalganman. Har kuni yarim kechasi keladi. Undan tashqari qaytib kelgan-ku, bilasiz. Bolalarimiz tarbiyasiga ham ta'sir qilmasin deyapman, adasi. Tem o'zim ham jonimga tegib ketdi. Ertaga kvartiraga chiqarib yuboraman. Ada, Ha o'g'lim. yana bitta uyasiz bo'larkan. Nimaga o'g'lim? Uyimiz bor-ku. Mani ham singlim katta bo'lganda hammamga o'xshab ko'chada qolib ketadimi? Men ham katta bo'lganimda xotinim oyimga o'xshab singlim yig'lab tursa-chi? Siz ham o'sha uchun singlimga uy olib qo'ying-da, ada. To'g'ri aytyapsan o'g'lim. Bu qaytar dunyo. San aqling yetgan narsaga mani aqlim yetmabdi. Tur bolam, ammangni olib kelgan bo'lamiz.